Men ishonmabman. Endi kimga suyanaman? Bu dunyoda yolg'iz qoldim. Onamni oldiga borganim bilan u ham qabul qilmasa kerak. Malak, yaxshimisan? Men tinch qo'ying. Men sizni kechirganim yo'q. Ota-onangiz yalingani uchun qoldim. Mayli, meni kechirmasang ham mayli. Lekin bunchalik o'zingni siqmagin. Bunchalik ezilib ketmagin endi. Buvingni o'lganlarga chidolmayapsan, tushunib turibman seni. Chunki faqat buvim meni chin yurakdan yaxshi ko'rardilar. Faqat ular meni tushunardilar. Malak. Meni kechir jonim. To'g'risi, rostini aytaman. Seni birinchi marta ko'rganim o'zida yaxshi ko'rib qo'yganman. To'g'ri, tan olaman, u yoshlikdagi xatoyim bo'lgan. Yoshlikdagi hoy-havas bo'lgan.